Mana yangi favorit zotlari, mana shular. O'ta katta bo'lib ketadigan, erkaklari 5 kilo, 6 kilogacha boradi. 10 kilogacha ham borsa kerak. Bozorda 10 ming so'm bo'lyapti, mana shu 10 ming so'm. Mana brollerlar mana. Bu yine kerak. Ama kecha ochib chiqqanlari ham bor ekan mana. Ozgina qo'shib beraman, yerga qo'shib berdim. 14 ming, 15 ming, 16 ming bo'lyapti. Mana bu egasi mana. Rozimisiz? Kelaveringlar, tagzat serab buni. Dehqonmiz biz, dehqondan ham arzonmiz. Dehqon 16 yarimdan bermayapti. Mana Jamashuy bozor. Mana bu yerda enalari mana. Mehribon. Anchadan olib beramiz. Dinaringdan bo'lgan. Mana bu yerda biz ham o'tganmiz mana bozorga. Mana bizni jo'jalar. Mana bola 18 ming qilyapti. Mana bu katta bo'lib qolganlari ham bor ekan mana bu yerda. O olaman deganlarga mana bu yerda serob ekan. Katta bo'lib qolganlar. Hozirda serob, xudo xolasa, mana jo'ja sezon. Sollan. Ha, sollan. Sotlim. Ha.